Qulay forma gaplashish uchun muhit va vaqt imkoniyati. Bugun Navqiron jurnalistlar Media Camp 2023 da o'zaro fikr almashdi, trenerlarning mahorat darslarini tinglashdi. Undan tashqari fikr almashish davomida yangi rejalarni ham tuzishdi. Endi umuman olganda Media Camp 2023 seminar trening nima beradi degan savolga aytmoqchiman. Seminar treninglar albatta kerak yoshlarimizni qaysidir ma'noda yangi havo, yangi nafas olib kirish uchun.